Ustiga karvonda yuklarni yuklab qo'ysak, yo'lda kelayotgan biror bir ko'lmak, balchiq bo'lsa, o'sha joyga yotib olardi. Shu fe'li bor. Lekin bolasida hali bu narsani ko'rmadim men desa, u ayib onasida ekan, bu tuyani bolasida ayibi bo'larmi deb aytgan puliga tuyani olib ketdi. Karvonga qo'shdi, ustiga yuklarni yukladi. Ketayotgan joyida bir ko'lmak balchiqqa borgan paytida haligi ko'rkam tuya yuk puki bilan balchiqqa yumalandi. Yonidagi xizmatkoriga qarab aytdiki, mani uyimga borib xotinimga aytgin 3 talaq qildim men dedi. Hayron xizmatkor. Xo'jayinni gapiga kirib, savdogarning gapiga kirib uyiga borsa, erini savdogarni safarga chiqarib olib, o'ynashini chaqirib xiyonatni ustida turgan ekan. Bu nima holat desalar, Salih savdogar aytayapti. Buni onasi fohisha edi. Onasi fohishayu qizi yaxshi bo'ladi deb olavergan edim men.